Narxlar zo'rmi? Ha, yaxshi. Kelsa bo'ladi. Ha, Juda ko'p kishi shubhalanibdi. Buni nimadirda aybi bormi debdi. Nima deb o'ylaysiz? Aybi yo'qmi? Yo'q, ayb yo'q. Mana birinchi marta chiqishim bega. Bitta aybi narxi ozroq. Ha, shunaqa. Ana shunda. Shunaqaga chiqqan. Kelaverasizlar. Mana odamlar turibdi. Qara, mana shuni nechi pulga berib yuborasiz? Sherxon, nechiga nechi? 40 liklar 2 100 000 beradi. 240. 2 100 000 narxi beradi. 2 millionga qilib bering xalq uchun. 2 100 000 narxi. Mana nima buni qo'shib beramizmi? Telefon buniki. Bu buniki, ha? Bu qancha bu? Buni telefoni bilan 300 000 beradi. Mana shunda 300 ming qilib berasiz. Mana odamlar bilan kelishibdi. Bag'da ham mana kincha bilan kelishibdi. Keling, buni sindirsa sindiramiz. Nechi pul deyishdi kincha buni? Buni 1 800 000 deyishdi. 1 800 000 yo'q narx. Naqdga 1 500 000 ga berib yuborasiz, Sherxon. 500 talab tushaysiz. Yo'q, undagiga qiynalaman. Mana ham sotishim kerak. Bo'ladimi? 1 600 000. Yo'q, 500 ga olib ketaveradi. Oxirgi narxi mana. Nechiga necha? 182 000. Keling baqa Sherxon, mana buni sindiraylik. Mana boyotda ashaga sep boylik qo'ydilar. Keling opa. Xo'p, mana nechiga necha, Sherxon? 3 metrlik bo'ladi. Suv tushadigan mana смеситель lari bilan bor. Klientlar kiyib turibdi. Xo'p, opa, mana shu nechi pul qilib bersam yo'q edi sizga narxi? Nechi pul dedilar buni? Bu qancha? 3 300 000. 3 300 Lekin joyimiz 000. 2 metrlikda. Yo'q, ehtiyot bo'ling. Siz kelmoqchi bo'lsa, qarang opa, qayerda o'zlariniki? Bizniki Oromgohda. Oromgohga tushibdi, bularni ololmayman o'zlarini. Xo'p, buni naqdga 2 950 000 ga tashlab beradi Namangan shahar ichiga. Olmoqchi bo'lganlar uchun. Xo'p, Metr joyga tushadi. 3 metr joyga tushadi. Bunisichi 270liklari 2,5 millionga kranlar bilan qilib beramiz. Kranlar bilan 2 400 000 ga aksiya. Hayitga aksiya berasiz. Bunisichi 2 100 000dan qilib beramiz. Turishi nechi nechi? 240 uzunligi, balandligi 2 metr. Ha, hamma sifatli metrar ha. Hali buni ham bitta yondirib bering. Hayitga 2 100 000dan kranlari, sifonlari, hamma narsasi bilan qilib beramiz. Yo'q, qarang. Hammasi bilan 2 millionga qilib beradilar. Mana shu kishi.